qashqadaryo haftalik dayjest ortda qolgan haftada qarshi shahri va Shahrisabz tumanidagi muruvvat uylariga direktorlar tayinlandi qarshi shahrida fuqarolar uchun sayyor qabul bo'lib o'tdi kitob tumanida tibbiy ko'rik tashkil etildi endi esa haftalik digestimizning batafsil ma'lumotlariga o'tamiz murtozov Shohruh elmurodovich ijtimoiy himoya milliy agentligining qarshi muruvat nogironligi bo'lgan bolalar uchun internat uyi direktori lavozimiga shonazarov yoqub raupovich ijtimoiy himoya milliy agentligining Shahrisabz muruvat nogironligi bo'lgan shaxslar uchun ayollar internat uyi direktori lavozimiga tayinlandi ma'lumot uchun shu vaqtga qadar shohruh murtazov o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi ijtimoiy himoya milliy agentligining qashqadaryo viloyat boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari lavozimida yoqub shonazarov esa ijtimoiy himoya milliy agentligining qarshi muruvvat nogironligi bo'lgan bolalar uchun internat uyi direktori lavozimida ishlab kelayotgan edi qarshi shahar inson ijtimoiy xizmatlar markazi tomonidan qarliqbog'ot mahallasida istiqomat qiluvchi fuqarolar uchun sayyor qabul o'tkazildi unda fuqarolarning murojaatlarini o'rganish bilan bir qatorda kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasini tayinlash bo'yicha ariza topshirish tartibi to'g'risida tushunchalar berildi shuningdek ikki nafar fuqaroga sanatoriyaga yo'llanma olish uchun arizalar berilishiga amaliy yordam ko'rsatildi tumani inson ijtimoiy xizmatlar markazi hamda tuman tibbiyot birlashmasi bilan hamkorlikda tumandagi 97 nafar o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan yolg'iz yashovchi hamda yolg'iz keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi yurishda muammosi bo'lganligi sabab tibbiy ko'rikka kela olmagan o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni ro'yxati shakllantirilib bevosita joyiga borib tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. o'tkazildi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik natijasida o'zgalar parvarishiga muhtoj keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarning 11 nafari tuman tibbiyot birlashmasiga kasalligi bo'yicha bosqichma bosqich yotib davolanishiga yo'llanmalar berildi